Ani Ivan qancha chalgan, bo'yi uzunroq bolani begi chaldi. U o'sha sudrab yurdi. U Ivan to'pga begi birinchi to'p chiqarib, keyin bola qoqilib ketib qoldi. Keladi, oldin pastga tashlayapti. Sen katta pastga beradi, chiqib ketadi. O'yin ko'rmayapti. O mana bundan burchakka borgan. Men ochiqda ochiq turib, даже varaqda ham martga boryapti-da, qo'ldan qilgan. No, ochishmi chiqib boradi. Men unga. Ha, rostdan o'rtaga tepib olgan. Pastga yer amiga qarab ketyapti. Ketiga. Behudan suv chopib qolgan. O, uyga borsam hozir shunday ketaver. Mana yo'q, kerak emas. Mana qizil. Mana shapka nimalar deyman? Esdan chiqib ketdi. Mana Yerda krossovka kiyib keldingmi? Mana buni kiyib tushsam bo'ladi. Ben samolyotga bor. Yur, yur. Ya ben qo'llatib deysan. Ha, ko'ray, ha, voy, dada. Bile, yo mani gandam. Liftga qo'yib yuborsam. Elyorni badani ko'rindi. Umar, markar nima qilsam, nima deydi, o'ynayapman-ku deydi. Yo'q, o'sha Marv umuman almashaman. Marv, ha, o'sha anu, men chiqib bo'lmasam zahriga ketsa, yo'q, vardiy turaman. Buni chiqib olaman. Avtobusga salamaymi? Ya, avtobus ketamiz. Men pulim ko'p. Necha pul? Ko'p demayman. Men pulim ko'p. Nima yasaysanlar ko'plar? Ha, san ham Pul pul. Yo'q, bu magazingacha bormaydi, omadsiz. Nima? Ha? Omadsiz. Omadsiz.